Hop, bu yerdan bir dona, mana bu orqa tomondan 2 dona baliq ushladik. Ushladim aniqrog'i. Qalmoqlar haliyam po'stda poylayapti. Ushlagan balig'imizni bitta ko'ramiz hozir mana. Sekin chiqib kelyapti. Bismillah. Mana ushlagan balig'imiz. Bama'no katta-katta. Tillamay turing. Mana. Mana. Ko'rinmay turgan bo'lsa, bu 1 kilo, bu 2 kilo, shu 2 kilo, 2 kilolidan ikkita. Bitta 1 kilolik bo'ldi.